Mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanish holatlari ortib borayotganligini inobatga olib, Sog'liqni saqlash vazirligining taklifiga binoan, bugungi kunga qadar Respublika maxsus komissiyasining qarorlari bilan joriy etilgan tartib va cheklovlarga qo'shimchalar kiritildi. Ammo ba'zi hollarda ayrim kafe va tungi klublar karantin talablariga zid ravishda faoliyat yuritayotgani aniqlandi. O'tkazilayotgan reydlar haqida navbatdagi lavhamizda. Poytaxtimizda joylashgan Emir Karaoke barida soat 20:30 bo'lishiga qaramay, mijozlarga xizmat ko'rsatilayotgani ma'lum bo'ldi. Niqobsiz ishlayotgan ishchilar ogohlantirildi. Ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida muassasa ishlatuvchisining yo'l qo'ygan xatosi tushuntirib o'tildi. Xizmat faoliyatini necha yilsizmi? Xabaringiz bormi? Maxsus komissiyaning 74 sonli bayonnomasi bo'yicha hozir profilaktik inspektorni chaqiramiz. Sizlarga ma'muriy javobgarlik kodeksi 54-moddasi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi sizlarga. Shundan so'ng profilaktika inspektori tomonidan tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirildi. Soat 22:30 dan oshgan bo'lsa-da mijozlarga xizmat ko'rsatishni to'xtatmagan tungi klublardan yana biri qoida buzgani yetmaganidek, reyd tadbirlarini o'tkazayotgan ichki ishlar organlari xodimlarining ichkariga kirishi uchun qarshilik ko'rsatib, qonuniy talablarni bajarishdan bosh tortdi. Shu sabab tadbir davomida maxsus bo'linma yordamidan foydalanildi. Jimjimador chiroqlar, shahfoniy raqslar, cheksiz alkogol bilan mijozlarni rom etgan tungi klub deganlari aslida usti yaltiroq, ichi qaltiroq bo'lib chiqdi. Soxta hashamat ortida yashiringan antisanitar holatga e'tibor qarating. Qolaversa, mijozlarni bir joyga to'plovchi katta muassasa bo'la turib, elektr tarmoqlarining tartibsiz joylashtirilganligini qanday baholash mumkin? Vaziyat ko'rib turganingizdek, yong'in xavfsizligi talablariga mutlaqo javob bermaydi. Bu yerda ham klub rahbarlari va xodimlari o'rnatilgan tartibda javobgarlikka tortildi. Tungi xizmat vaqtimizda soat 22:30 bo'lsa qaramasdan Olmazor tumanida joylashgan tungi klublardan birida o'z faoliyatini davom etayotgan aniqlandi. Soat 20:00 ogohlantirishimizga qaramasdan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 54-modda 2-qismi bilan hujjatlar to'planib rasmiylashtirildi va shu faoliyatni buzgan qonunbuzar aniqlangan xodimlar ichki ishlar bo'limiga olib ketildi. Shuningdek, olib borilgan maxsus tadbirlar davomida o'z uyini fohishaxonaga aylantirgan shaxslar ham aniqlandi. Chilonzor tumani Idaxasda joylashgan ushbu manzil faoliyati fosh etildi. Aslida bu kabi boshqa ayollar o'z xizmatlarini tumanning qator ko'chasida mijozlarga taklif qilib kelishayotgani ma'lum bo'ldi. Shu kuni bunday holatlarga ham Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi patrul post xizmati brigadasi mas'ul xodimlari tomonidan chek qo'yildi.